Barchaga assalomu alaykum. Siz 7-chi kanal dasturini tomosha qilyapsiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisetsiya va like tugmasini bosib qo'ying. Bugungi video rolgimiz sizning xarakteringizning yorqin xususiyatlarini ochib beradigan sinov. Albatta, siz o'zingizni ikki so'z bilan ta'sirlab berishingiz mumkin, ammo kimdir sizni qadrlashi va boshqacha qilib aytganda tashqi nuqtai nazar bilan bo'lishishi yaxshiroqdir va buni hech kim yoki hatto hech narsa psixologik testdan yaxshiroq qila olmaydi. Tashqi ko'rinishi jihatdan juda xilma-xil bo'lgan ushbu 6 daraxtga qarang va bittasini tanlang. O'zingizning tanlovingizni intuitiv ravishda qiling. U yerda hech qanday uyushmalarsiz. Sizga yoqadigan birinchi daraxt sizga shaxs sifatida juda ko'p qiziqarli narsalarni aytib beradi. Ko'p qirrali boshqalardan shaxsiy xususiyatlari va shaxsiy fazilatlari bilan ajralib turadi. Siz aslida qanday odam ekanligingizni bilib olasiz. Agar siz birinchi raqamli daraxtni tanlagan bo'lsangiz, ushbu tanlov o'zingizga bo'lgan ishonchingiz va kuchli tomonlaringiz haqida gapiradi. Siz hayotda oyoqlaringizda mustahkam turasiz va qaysi yo'nalishda harakat qilishni aniq bilasiz. Siz amaliy odamsiz va sizning amaliyingiz ko'pincha boshqalarni sizni hayratga soladi. Siz ham ishonishingiz mumkin bo'lgan do'stsiz. Siz har doim yordam berasiz. Qiyinchilikda ketmang va hech qachon xiyonat qilmang. Agar siz 2-chi raqamli daraxtni tanlagan bo'lsangiz, bu sizning qat'iyatligingiz haqida gapiradi. Siz adrenalin hayotda boshdan kechirishni yaxshi ko'rasiz. Siz oqim bilan borishga odatlanmagansiz. Bu siz uchun juda zerikarli. Sizning hayotingiz sarguzashtiga o'xshaydi. Siz onda-sonda tavakkal qilasiz, kuchingizni sinab ko'rasiz, chidamligingizni o'rgatasiz va shu bilan boy hayotiy tajribaga ega bo'lasiz. Agar siz 3-chi raqamli daraxtni tanlagan bo'lsangiz, siz yaxshi rivojlangan xayol va tasavvurga ega bo'lgan xayolparasiz. Sizda hayotda o'zingizni, ichki dunyongizni bilishdan katta quvonch yo'q. O'zingiz fikrlaringiz, g'oyalaringiz bilan yolg'iz qolish siz uchun qulaydir. Siz hech qachon yolg'iz yerikmaysiz. Shuning uchun do'stlar bilan uchrashish uchun imkoniyat qidirmaysiz. Agar siz 4-chi raqamli daraxtni tanlagan bo'lsangiz, bu o'z hayotini o'zgartirishingiz va sarguzashtingiz tasavvur qila olmaydigan mustaqil kishining tanlovi. Sizga bir joyda o'tirish qiyin. Siz uchun harakatda bo'lish, sayohat qilish, yangi urflarni kashf etish, bu dunyo bilan tanishish muhimdir. Siz o'zingiz hayotdagi holatingizni yaxshi ko'rasiz va hech narsa o'zgartirishga intilmaysiz. Agar siz 5-chi daraxtni tanlagan bo'lsangiz, bu sizning o'ziga xosligingiz haqida gapiradi. Siz olomondan ajralib turishni, boshqacha bo'lishni yaxshi ko'rasiz. Bu ko'pincha g'oyalar asosida yashaydigan ijodiy shaxslarning tanlovi. Bu hayotda sizni o'rab turgan hamma narsaga qiziqasiz. Siz keladigan barcha narsani o'zgartirishga va o'zgartirishga tayyorsiz. Agar siz 6-chi daraxtni tanlagan bo'lsangiz, bu hayotdagi hamma narsaga o'zi erishishga odatlangan maqsadli odamning tanlovi. Garchi siz qattiqqo'l bo'lishingiz mumkin bo'lsa-da, bu sizning xarakteringiz faqat zo'ravor qo'shadi. Ko'p odamlar sizning fikringizni obro'li deb hisoblashadi. Ular sizni tinglaydilar, sizni hurmat qiladilar va qadrlaydilar. Ular sizga qarashadi. Bir so'z bilan aytganda, ko'pchilik uchun siz namuna bo'lasiz. Sinov natijalarga qo'shilasizmi? 100% zarbda berdimi yoki to'liq o'tkazib yubormadimi? Izohlarda o'z fikringizni baham ko'ring. Shu bilan bugungi video roligimiz tugadi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.